Men hayotim davomida erishgan barcha tajribalarim uchun, bosib o'tgan yo'llarim, darsliklarim uchun shukronalik keltiraman, minnatdorman. Hurmatli meni YouTube kuzatuvchilarim, bilaman men sizlarni anchagina kuttirib qo'ydim. Bilaman sizlar bilan YouTube'da jonli efirda gaplashmadim. Men sizga yangi darsliklarimni taqdim qilmadim. Lekin meni quvontirgan eng quvonchli hodisa bilasizmi nima? Meni YouTube kanalimdagi kuzatuvchilarim soni 50 mingtadan oshib ketdi. Meni juda ham katta hayajonga soldi. Hozir ushbu videoni men sizga yozyapman. Juda ham hayajondaman. Mening hayotimda sizdek obunachilarim, kuzatuvchilarim borligi uchun cheksiz yaratganimdan minnatdorman. Men sizlar uchun yangiliklarim, yangi darslarim juda ham ko'p. Aynan siz tayyormisiz? Unda ushbu videoni oxirigacha ko'ring. Boshladik. Agar siz o'zingizni anglash uchun yo'l qidirayotgan bo'lsangiz, agar siz ichki ovozingizni eshitishni xohlayotgan bo'lsangiz, men sizni 30 kunlik shukronalik kursimga taklif qilaman. Ustoz, nima uchun aynan shukronalik yozishni o'rganishimiz kerak? Bilasizmi azizlarim, har kuni biz ertalab tongda turganimizda bizni tongdayoq ongimiz salbiy fikrlar va salbiy hissiyotlarga o'ralib qolishi mumkin. Agar bizni fikrimiz salbiy fikrlarga qaratilsa, demak, salbiy energiyalarga qarab ketamiz. Va ertalab tongda nima uchun biz shukronalikdan boshlashimiz kerak? Chunki tongda biz ijobiy energiyani faqat shukronalik yozish texnikasi bilan boshlaymiz. Kun bo'yi siz pozitiv energiyada, ijobiy energiyada va kuningiz juda ham mazmunli, samarali o'tadi. Va ayni holda shukronalikni yangi yozilish texnikasi sizni o'zingizni oldingizga qo'yilgan maqsadlarga erishishda juda ham yengil, tez va oson yordam beradi. Shukronalik amaliyoti nima uchun kerak? Siz bu gruppada ertalab tongda meni tongi shukronalik meditatsiya bilan har bir kuningizni boshlaysiz. Bu meditatsiya ajoyib ohanglar orqali sizni butun tanangizni shukronalik to'lqinlariga to'yintiradi va sizni kayfiyatingiz ko'tarila boshlaydi. Shukronalikni siz o'zingizni tana kasalliklaringiz yoki maqsadlaringizga qanday qilib erishish haqidagi barcha yangi bilimlarni xuddi shu gruppamda olasiz. Shaxsan men o'zim uzoq yillardan buyon tongimni sport, yurish amaliyoti, maxsus meditatsiyalar orqali fikrlarimni ijobiy energiyalarga ulashga va qo'shimcha tarzda kunimni shukronalik va minnatdorchilik energiyasiga ulashga yordam beradigan orzular uchun deklaratsiya yozish amaliyotimdan foydalanaman. Sizga ham mening eng sirli texnikam bo'lgan orzu va maqsadlarga deklaratsiya yozish amaliyotimni shukronalik kursimda taqdim qilaman. Bu orqali siz maqsadlaringizga juda ham tez va oson erisha olasiz. Agar siz mening shukronalik kursimda ishtirok etib, deklaratsiya texnikasi orqali natijaga chiqqan bo'lsangiz, ushbu video ostida o'z kommentariyangizni kutib qolaman. O'z natijangizni yozib qoldiring. Agar siz shukronalik amaliyoti bilan endi tanishayotgan bo'lsangiz, men sizga bir kichik texnikamni taqdim qilaman. Ushbu video ostida men bugungi kunimdan minnatdorman kommentariyasini yozib qoldiring. O'zingizda o'zgarishni sezing. Shukronalik kursimda ko'rishguncha sizni kutib qolaman.